Assalomu alaykum, Oxunjon O'z kanalining hurmatli obunachilari, biz uzoqdan kuzatib boruvchi aka-ukalar, chorva oshqozlari. Mana bunday yoshidan, sifatlisidan, yaxshisidan so'ragan aka-ukalar bo'lsa, videomizni oxirigacha tomosha qilasiz. Bugungi video haqiqiy pulimni ko'paytiraman, pulimni o'stiraman degan aka-ukalar bo'lsa, ro'zg'or bob variantida ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa hafta kuniga nasib qilsa, yakshanba dam olish kuni, 2026-yil 11 yanvar. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'onsaroy qishlog'i Toshloq mahallasidan Baxtiyor akam, arzonchi, omonmisiz? Qoldingizmi? Bormiz aka, nimaga? Obunachilar, mollarni zo'rini olib kelib qo'yganmiz. Like bosib turaverasizlar, kommentariyaga yozib. Yashang, umringiz uzoq bo'lsin. Hop aka, ko'paytirib yuborsiz molni ham. Mollarni bugun 20 ta qilamiz dedik, bitta kam bo'lib qoldi. 19 ta bo'lib qoldi soni. 19 ta. Hop. Soni 19 ta, xudo xohlasa narxlarni yengil-yengil chiqarib beramiz. Narxlar qo'ldan kelgancha arzon Qulay bo'ladi. Qulay qilib bozordan arzon qilib beramiz, to'g'risi. Bozordan arzon boshlab. Bozordan arzon qilib beramiz. Xo'p, Oxunjon, maydadan chiqib ketaveramiz. Xudo xohlasa arzonroq qilib berasiz a bugun a? Yengil qilib beramiz, ey. Zo'r. Yengil-yengil qilib beramiz. Lekin mollar rangi zo'r. Hammasi deyarli qora. Hammasi deyarli qora. Qirg'iz boqaman deganlar, qirg'izlar ham bor. Shvediyadan, Estoniyadan, hammasidan bor. Qirg'iziston Girenforddan bor, zo'ri. Aha, boshladik a. Hop, Oxunjon, bu yerda to'rttasini bitta qo'yamiz. To'rttasini bitta. Mana Aha. buni birinchisi mana. Birinchisi, Buni hop. ikkinchisi. Ikkinchisi, Mana bu uchinchisi mana. uchinchisi. Mana bu uchinchisi. Mana bu to'rtinchisi mana, Oxunjon. To'rttasi bir savdo. To'rttasi bir savdo, bir joyga beramiz. Bo'yini bitta o'lchab ko'rsatib qo'yaman, Oxunjon. Aha. Bularni yemog'i chimog'i qanaqa? Oxunjon, yemoq ichmoq somon bilan silos deb turibdi. Bo'yi Somon, 94 ga silos yeb turibdi. Demak, 90 plyusga beraveramiz buni. 90 plyusda. 90 plyusga beraveramiz. Narxini qulay qilib qo'yib beraman buni. Hop, 7 million 700 dan xayriga, barakasiga o'tib beraman. 7 million 700 ming so'mdan. 500 dan ketdi. Mana molni 7 million 700 ga aloqa chiqsa, chiroylab o'tib beraman. To'rttasini bir joyga olaman degan odamga. Mana 7,5 dan bo'lsa juda chiroyli narx bo'ladi. Aloqa chiqsin, qulaylab beramiz. Shu 100 ming o'tib bering aytyapti. Keyin qo'lni bering. Mana 7 million 600 ming so'mdan siz uchun. Onlaynda Obunachilaringiz uchun. Mana molni 7 million 600 mingdan bir joyga olaman degan odamga barakasini bersin. Sotdim. Yana kamini qilib berasiz. Ma'qulmi? Aloqa chiqsin, kamini qilib beraman. Bo'laveradi. 7 million 600 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, kami bor. Endi bu savdosi bor, bemalol savdo qilaveradi. Savdosi bor. Bemalol aloqa chiqishi olsin. Доставка lar Доставка lar vodiy bo'ylab доставка si бесплатно qilib beramiz. Vodiydan u yog'ini kelishilgan holatda qilib beramiz. Kelishgan holatda. Zo'r. 7 million 600 ming so'mdan Hop, boshlandi. endi bu yerda yana to'rttasini qo'yamiz. Yana to'rttasini. Hozir gibridlari bor bu yerda. Mol ham, mol ham. Biz mana birinchisi. Hop. Mana ikkinchisi mana. Orqalarini ko'rsatib qo'ying, mana shu molni mana ko'ring. Shu 50 yana mana shu molimi? Mol boqaman degan odam o'ta mazaxon qiladi. Yeb ichish ham o'ta zo'r. Ha, zo'r. Hop, mana qarang. Mana birinchisi, ikkinchisi, mana bu uchinchisi. Uchinchisi, Mana bu to'rtinchisi. to'rtinchisi. Mana bu to'rtinchisi. Shved. Shved. Oqquloq, oqtumshuq. Bilganlar biladi buni. Oqtumshuq, keyin sifati zo'r. Sifati o'ta zo'r, ideal. Bo'yni bitta o'lchab beraman, tamom, yovonda endi. Real bo'lib qo'yasin. To'g'ri. Uni ham 95 dan beraveramiz. 95 dan ketdi. Uni ham 95 dan beraveramiz. Narxga keladigan bo'lsak, buni 8 million 200 ming so'mdan uylariga yetib boradi. 8 million 200 dan. 8 million 200 dan xayriga, sunnatiga, barakasiga o'tib beraman, uylariga yetib boradi. Vodiy Zo'r. bo'ylab доставка si 8 million 200 бесплатно ming boradi. so'mdan. Bo'ylari 95 реальный, ya. Real 95. Akalar, bo'yicha. 8 million 200 ming so'mdan bir joyga tanlab olishi o'sha narx. Ma'qul Ma'qulmi? olsa ham shu narxda beraman. Bo'laveradimi shunaqa? Bo'laveradi. Aloqa Zo'r. chiqsa bo'ldi. Bir kunda aka 5 ta yoki 4 ta ulgurganimcha video qo'ysam, xolos aytaman, shu menimcha eng arzoni bo'lsa kerak. Bizda arzon arzon. Haqiqat. Hamisha arzon bo'ladi. Zo'r bo'ldi. Xo'p. Hurmatli obunachilar, 8 million 200 ming so'mdan to'rttasi To'rttasi bir joyga bo'ldi. Bir joyga bo'lsa. Endi bu yoqda Endi bu yog'i bu yerda uchtasini bitta qo'yamiz. Uchtasi. Qarang. Aha. Mana birinchisi. Bu birinchisi. Zo'r fermadan chiqqan. Sirg'alarni asob o'zimiz taqib qo'ymaganmiz. Taqilgan, emlatilgan. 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 Fermadan chiqqan mollar o'ta chiroyli, go'zal mollar. Xo'p, Buni birinchisi. birinchisi. Xo'p, Mana bu ikkinchisi mana. ikkinchisi. Mana bu ikkinchisi. Suyagi uzun ekan, shu. Mana bu uchinchisi mana. Aha. 50 mol ekan, a? Mana shu uchinchisi. Uchinchisi. Hop, buni bo'yini bitta o'lchab beraman, o'nga endi. Hop. Akalar, lekin 8200 000 so'mdan yaxshi narx bo'ldi mana shular ham. Bu tomonini endi ko'ramiz, necha pulga chiqar ekan. O'ndan 1 metrdan olishaveradi. Bir plyus ekani 1 metrdan. Uchtasini? Uchtasini. Narxi keladigan bo'lsa, buni 9 300 000 so'mdan chiroylab o'tib beraman aloqa. 9 300 000 so'mdan kami bor. Kami Ha? bor, chiroylab o'tib Zo'r beraman bo'ldi. aloqa chiqsa. 9 300 000dan, hurmatli obunachilar. Ha, bir joyga kami bor, ulgurib qolasizlar lekin. Mana shu mollarni uchtasi bir joyga. O'zingiz Ha? ham bozorga chiqib yuribsiz, masalan. Masalan, o'zingiz ham bozorga chiqib yuribsiz, mana реальный holatda turibdi mana. Endi Bozorda arzon qilib beraman, xudo bitta xohlasa. Real narxda aytish, real gapda aytish kerak, akalar. Endi u bozordan arzon deb endi 500 ming arzon emas. Xudo xohlasa, kimdir 5 so'm qimmat oladi, ana shu qimmat olayotgan To'ppa aka to'g'ri. ukalar bo'lsa, mana shu videoni ko'rib, mollarni olib qo'yasiz. Ha, deyarli bozordan ham 100 ming, 200 ming, 300 minggacha arzon qo'yib qo'yyaptilar. Savdo qilishingizga qarab bu xonadoningizga yetib boradi. Garantiyali mol, lekin plyus tomon bozorga chiqmaydi. Bozorga chiqmagan, avvalo bozorga olib chiqib sotmaymiz. Har xil kasalliklar boshqa bor, yo'q qolishi mumkin. Mana shu uyimizda, xonadonimizda chiroylab sotamiz oxunjon. Uyga kelib ham olib ketishadi, aloqa chiqib ham olib ketishadi. O'shandayda. Bo'laveradi. Keyin. Hop, bu uchtasi bo'ldi, ha? Aha, uchtasi 9 300 000dan aytildi. 9 300 000 so'mdan aytildi. Endi mana yerda to'rttasini qo'yamiz oxunjon. To'rtta. Mana ola порода lar qo'yamiz. Mana birinchisi. Ola порода. Mana Hop. bu ikkinchisi mana oxunjon. Ikkinchisi, Mana bu ikkinchisi. Mana bu bor, uchinchisi mana. Uchinchisi. O'ta korpusli mana, qarang. 50. Коробка si butun hammasi. Mana bu to'rtinchisi. To'rtinchisi. Buni mol zo'r ekan. Buni mol Juda to'rtinchisi. yelkalari ham bor. Yaxshi mol ekan. Bo'yini bitta o'lchab ko'rsatib qo'yaylik. O'lchab qo'y. Hurmatli obunachilar, ulardan ko'ra yosh oyligi ozgina kattaroq, keyin joni ham kattaroq. Lekin bo'yi bir xilga o'xshab turaveradi. Oxunjon, 1,5 chiqyapti. 1,5 ta. Bir plyusga olishaveradi buni. Bir plyusga ketdi. Bir plyusga olishaveradi buni. Narxi keladigan bo'lsak, oxunjon, 9 800 000 so'mdan 10 million demayman. 9 800 000 so'mdan chiroylab aloqa chiqishadi, o'tib beraman. Uchtasimi yo to'rttasimi? To'rttasi mana, qarang. To'rttasi. Mana birinchisi mana. Mana Qarang, birinchisi mana. Baxtiyor aka. Mana. Mana yerdan boshlaymiz. Yettitasini bir joyga. Bo'ldi, yettitasini bir joyga ham qo'yaveraman. Ayting. Mana. Deyarli bir xil ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yettitasini. Yettitasi bir joyga. Bir joyga olaman degan odamga bor, 9 million 600 ming so'mdan uylariga yetib boradi. Ha, 500 deng. Keyin 500 9 deng. million 600 ming so'mdan aloqa chiqishadi. O'zim bilib o'tib beraman, uylariga yetib boradi. Aka, buni ko'rayotgan odamlar qattiq bola ekan deydi. Aka, Bor, ana 9,5 bo'ldi. Ma'qulmi? Yettitasini bir joyga olaman degan odamga 9 million 500 ming so'mdan uylariga yetib boradi. Kamini yana qilib berasiz. A? Aloqa chiqsin, kelishamiz. Kelishamiz, a? Zo'r. Kelishamiz. Yettitasini, hurmatli obunachilar, ehtiyot qidirayotgan aka ukalar bo'lsa, 9 million 500 ming so'mdan kami bor. Ma'qul, a? Kami bor, chiroylab o'tib beramiz. Bo'ladi. Aloqa chiqsa bo'ldi. Tashqarida ham bor oxunjon. Tashqarida ham Chiroyli go'zallari bor, to'rt dona. Hurmatli obunachilar, bir qator ko'rishingiz mumkin. Hop. Mana bu yerdan boshlaymiz oxunjon. Eston bor, Toza a? Eston. Коробка sini ham bitta ko'rsatib qo'ying. O'ta butun narsa. Polvon. Enligi salkam 40 santimetr chiqadi. Yem Mana shu yalab bo'yi. turganligi uchun, aka, yirik. O'ta yirik. Tanasi Bo'yni yaxshi. 1,5 ga beramiz buni. Bo'yi 1,5. 1,5 plyus 1,5 ga beramiz. Hop. Narxini oxunjon, buni 10 million so'mga ozgina yerini qilib beraman. 10 million so'm kam bor. Chiroylab Ma'qulmi? beraman, aloqa chiqsa bo'ldi. 10 million so'mga xudo xohlasa 10 million so'mga Kami bor, a? chiroylab o'tib beramiz. O'ta zo'r. Zo'r bo'ldi. Yaxshi mol ekan. Bo'ylari 1,5. Bo'ylari 1,5. Endi bu yerda onasi bilan o'tgan ikkita qirg'iz buzagimiz bor. Qirg'iziston Qo'ng'ir порода. shved mana. Mana bu bor. Ikkita. Ikkita. Mana mollar chiroylab, oyoq qo'llarni ham stakan tuyoq, toza. Stakan tuyoq. Mana bu mol Rangigacha qonig'acha zo'r ekan. tekshirib olishaveradi. Mana bu mol haqiqiy o'ta bo'liq mol ekan, a? Mol o'ta zo'r. Sigir qilaman desa ham kamida 50 millionlik sigir bo'ladi Xudo ikkovi. xohlasa bo'lsin, iloyim. Hop, buni ikkovini bitta qo'yib qo'ya olamiz. Ikkovsi bir joyda, a? Ikkovi bir joyda. Hop. 20 million 500 ming so'mga ikkovini chiroylab o'tib beraman. 20 million 500 ming so'm 20 million so'm 500 mingga chiroylab o'tib beraman. Kamini qilib berasiz, a? Chiroyli. Aloqa chiqsa Ma'qulmi? kamini ham qilib beraman. Bo'ladi. Endi bu yog'ida Mana bu yerda oqbosh bor, a? Oqbosh Greenford bu. Aha, Greenford. Toza. Qozog'istondan o'tgan Greenford bu. Qozog'istonda o'tgan. Mana molni ham ko'ring. Пачка. Пачка, коробка si butun. Mana. Qarang. O'ta uzun narsa, lekin O'ta oyoq uzun. qo'li baquvvat ekan. Shu Buni yaxshi. bozordan chiroylab arzon qo'yib beraman. Bozorda 13,5 14 million deydi buni. Men buni 12 million 500 ming so'mga chiroylab xayriga, barakasiga, sunnatiga o'tib beraman. 12 million 500 ga. 12 million 500 ming so'mga chiroylab o'tib beraman. 12 million 500 ming so'm, hurmatli obunachilar. Kamini qilib beriladi. Kamini qilib beradi, ammo tozasi. Gibrid emas. Baxtiyor aka, доставка siga pul qo'shilmaydi aka. Доставка siga pul qo'shilmaydi. Vodiy bo'ylab доставка sini бесплатно qilib beramiz. Бесплатно, o'sha narxda ketaveradi. O'sha narxda ketaveradi. Vodiydan u yog'iga kelishamiz ammo. Kelishgan holatda. Kelishiladi. Aytilgan narxlar muhim emas, asosiysi. Aytilgan narxlar muhim emas. Talashib tortishib sotamiz baribir. Ag'dan uchta, ag'dan bitta yoki beshtasini tanlab olsangiz ham, xudo xohlasa, murosa qilinadi, hurmatli obunachilar. Bir dona olsa ham o'sha narxda ketadi bizdan. Labiz labiz. Labz labz qo'shib Narx qo'shilib olinmaydi. qolmaydi. Zo'r a? Narx Qo'shib olinmaydi. Misol, beshtasini aytganingiz qo'shib olinmaydi 200 ming. Mana 300 ming. beshtasini, to'rttasini, uchtasini bitta qilib qo'yyapmiz-ku. Ichida bittasini yoqib qolsa, bittasini tanlasa ham o'sha narxda ketaveradi. O'sha narxda ketaveradi. Hurmatli obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga, umriga Alloh barakasini bersin.